Varşava Management Üniversitesi Collegium Humanum. Штаб квартирасы Варшавада жойлашкан Европа университеті болып, оның Познан, Вроцлав, Ржешев, Прага, Фридек, Мистек, Братислава ва Андижон шахарларда филиаллары мавжуд. Университетті бакалавриат ва магистратура дастурлары, шуниндек MBA, DBA ва башка нуфузли малака ашырыш дастурлары мавжуд. Бізді куйдаги талим юнарышлары бойча оли талим алышингиз мумкин. Бакалавриат. Biznes va xalqaro marketing, moliya va buxgalteriya, inson resurslari boshqaruvi, brendni boshqarish, logistika, ekspeditorlik va yetkazib berish zanjirini boshqarish, marketing va sotishni boshqarish, turizm, mehmonxona biznesi va umumiy ovqatlanish sohasida management va marketing, kichik va o'rta biznes boshqaruvi, axborot texnologiyalari va kiberxavfsizlik, mobil va raqamli marketing, raqamli dizayn loyihasini boshqarish, ma'lumotlarni boshqarish va big data tahlili, magistratura, biznes va xalqaro marketing Moliya va buxgalteriya, kichik va o'rta biznes boshqaruvi. Bizning universitet o'z talabalariga 3 yil ichida oliy ma'lumot olish imkonini beruvchi moslashuvchan o'quv jadvalini taklif etadi. Shuningdek, zamonaviy ishbilarmonlik dunyosi talablaridan kelib chiqib, an'anaviy kunduzgi va masofaviy ta'limdan tashqari Markaziy Osiyoda birinchi marta yangi shakl, individual o'quv rejasini joriy qilmoqdamiz. Bu esa talabalarga ishdan ajralmagan holda ta'lim olishni kafolatlaydi. Eng asosiysi, bizning barcha ta'lim dasturlarimiz yuqori Yevropa standartlariga javob beradi. Ta'lim kredit modul tizimi asosida yuritiladi. Bitiruvchilarga Polshaning O'zbekistonda va Yevropa ittifoqining barcha mamlakatlarida tan olingan nostrifikatsiyani talab qilmaydigan Yevropa diplomi beriladi. Bizda zamonaviy ta'lim yetakchi xorijiy ekspertlar, fan doktorlari, tadbirkorlar va amaliyotchilar tomonidan taqdim etiladi. Collegium Humanum xalqaro hamjamiyatning bir qismi bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Varshava Management Universiteti Collegium Humanum.